Birlashgan Millatlar Tashkiloti tuzilmasiga kiruvchi Xalqaro Mehnat Tashkilotining 2018-yildagi hisobotiga ko'ra, jahonda ishsizlar soni o'sib 192.7 million kishilik rekord darajaga yetdi. Ta'kidlanishicha, yer yuzi aholisining 5.6% shu toifaga kiradi. Bu 2016-yil bilan taqqoslaganda 2.6 million kishiga ortganini ko'rsatadi. Hayot kechirish uchun eng avvalo kerak bo'ladigan vositalardan biri bu pul. Mablag' esa mehnatingiz evaziga beriladi. Agar hech qayerda ishlamasangiz, muammo kelib chiqishi tabiiy. Shuning uchun insonlar jon jahdi bilan jamiyatda o'rnini saqlab qolishga, tanlagan kasbida uzoq muddatda ishlashga harakat qilishadi. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi Qashqadaryo viloyat Bandlik bosh boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan seminarda jurnalistlar va blogerlar ishtirok etdi hamda mavzu yuzasidan fikr almashildi. Joriy yilning o'tgan oylari davomida tashkilotga murojaat etgan 71 mingdan ortiq fuqarolar ishga joylashtirilgan. Bandlik darajasini qanday oshirish mumkin? Hamkorlikdagi rejalar tuzilganda nimalarga e'tibor qaratish kerak? Bu kabi qizg'in savollarga muhokama doirasida javoblar berildi. Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 5-aprelda qabul qilingan 183 sonli qarori yuzasidan amalga oshirilgan ishlar yuzasidan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Bu matbuot anjumanida ushbu qarorga muvofiq tashkil etilgan monomarkaz, uning faoliyati, ularda o'qitilish jarayonlari va kelgusida amalga oshirish kerak bo'lgan vazifalar yuzasidan axborotlar berib borildi. Xalqimizda daraxt yaprog'i bilan inson, mehnati bilan degan maqol bor. Kimdir siz uchun harakat qilmaydi. O'z ishingiz, uslubingiz va nufuzingizga o'zingiz ega bo'lasiz. Huquqiy ongingizni yuksaltirib, maqsad sari dadil qadam bosish kerak bo'ladi xolos.